Ya, assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, bizlarni подписчик lar. Yangi товарша larimizni ko'rsatib o'tay dedim birdan. Xo'p, paranji. Paranji arzon byudjetni paranjilarimiz kelgan ikkita. Ikkita shundan kelgan, marhamat. Mana shunaqa variantchasidan. Xo'p, bu hay Amora. Amora. Keyin женский chaponchalarimizni dona-dona расцветка chalari. Bu расцветка chani qarang qanaqa. Bundan bu olsa eng yaxshi ketayotgan ot miyondalikka ajoyib variantcha. Keyin bitta mana bundan. Va tez-tez ko'rsatamiz. Nima bu? Qolganini keyin tahlil qilamiz. Xo'p, arzon kapishon chaponimizda arzon varianti. Kapishon chaponimizda arzonni. Oldi замок lik, ichi junlik. Mana shunaqa variant. Arzoni mana коричневый, серый rangidan kelgan. И keyin zar chapon kelgan, zar. Zarni ser ko'ridan kelgan, mana bu ishidan keldi. Mana bundan. Bu бархат i boshqacha ekan, veluri. Tagidagi velur boshqacha ekan. Tushirilishi chiqqan ekan. Buni ko'rmagan ekanman. И keyin mana bunaqay. Ha, bu ishidan keldi mana. Bu ham zo'r. Bu ham ajoyib chiqqan. Keyin serkor. Serkor bundan tugagandi, yana повторно keldi. Hurmatli mijozlar, kimga kerak bo'lsa, telefon nomeri описание da aloqaga chiqaverasizlar. Marhamat. Buni keyin asta-asta dona-dona chiroyli qilib история ga qo'yamiz.